Assalomu alaykum. Ko'rsatilgan manzil bo'yicha huquqiy targ'ibot dasturiga ko'plab savollar kelib tushishda davom etmoqda. Birin-ketin ularga imkon qadar javob berib boramiz. Demak, navbatdagi savol: blogerlik faoliyati bilan shug'ullanaman. Mahallamda o'zini ichki ishlar organi xodimi deb tanishtirgan, biroq fuqarolik kiyimida bo'lgan shaxslar ayol kishini ushlab, mashinaga solib olib ketishayotgan edi. Men ushbu voqeani video tasvirga oldim va to'g'ridan-to'g'ri Instagram sahifamga uzatdim. Ulardan biri kelib, mening ushbu harakatlarim noqonuniy ekanligini aytib, harakatlarimni to'xtatishimni talab qildi. Savol: qaysi qonun bilan ichki ishlar organlari xodimlarini tasvirga olish taqiqlangan? Ularning faoliyati ochiq va shaffof va istalgan shaxs ularni tasvirga olib, ijtimoiy tarmoqqa joylashi mumkin emasmi? Yo'q, bu qisman noto'g'ri fikr. İçki işler organları xodimlari açık ve şeffaf faaliyet olib borish bilan birgalikda ularning orasida tezkor qidiruv faaliyeti bilan shug'ullanuvchi sohaviy xizmatlari mavjud. Xususan jinoyat qidiruv boshqarmasi xodimlari ularning tarkibiga kiradi. Tezkor qidiruv faaliyeti to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuni 20-modda tezkor qidiruv tadbirlari, ularni o'tkazish taktikasi, usullari va rejalari, xususan tezkor qidiruv faoliyatini amalga oshiruvchi organ xodimlari haqidagi ma'lumotlar davlat sirini tashkil etadi. Jurnalistlik faoliyatini himoya qilish to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuni 5-modda. Jurnalist o'z faoliyati davomida davlat siri va qonun bilan qo'riqlanadigan boshqa sirlarni istisno qilgan holda axborot to'plashi, tayyorlashi, tahrirlashi va tarqatishi mumkin. Hurmatli ijtimoiy tarmoq foydalanuvchisi, shundan kelib chiqib siz ichki ishlar organlarining tezkor qidiruv faoliyati bilan shug'ullanuvchi xodimlarini tasvirga olib, ularni ijtimoiy tarmoqqa joylashingiz qonunan taqiqlanadi.